Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Har xil gaplar bo'lganligi haqida mana hozir sahnada ham eshitdik, bildik. O'shalarga munosabat bildirib charchamadingizmi? Yo'q. Menimcha bu tabiiy. Shaxsan ko'pchilik aytdi, rejissyorning o'zi shaxsan munosabat bildirishi qanaqa. Endi bu narsalarning haqqoniysini, to'g'ri javobini rejissyordan boshqa yana kim berishi mumkin? Bevosita men o'sha rejissyor bilan jurnalistlarimiz orasidagi devorni olib tashlashga muvaffaq bo'ldim desam bo'ladi. Bemalol. Men o'zim shaxsan o'zim o'sha bahslarda ishtirok etdim. Shaxsan o'zim bahslarda ishtirok etdim va o'sha savollarga shaxsan o'zim javob berishni xohladim. Menimcha o'sha jurnalistlarimiz ham bahsga kirishgan blogerlarimiz ham bundan xursand bo'lishdi deb o'ylayman, chunki aynan savollariga o'sha postanovka rejissyorining o'zi javob berishi bu har doim ham hosil bo'lavermaydigan, agar bir maxsus matbuot anjumani uyushtirilmasa, o'sha tom ma'noda Facebookda biz bir hafta juda katta rejissyor bilan matbuot anjumani uyushtirsak ham bo'laveradi. Mana hozir film byudjeti haqida juda ham ko'p gaplar gapirildi. 1 milliard 300 million so'mlik haqida ham ma'lumotlar chiqdi. Agar misol uchun shu byudjet 10 barobar ko'p bo'lganda qanaqa film chiqardi hozir Islom Xo'ja? Men agar bizga hozir 10 barobar ko'p byudjet berilganda juda dahshat film olardik deyishdan uzoqman. Chunki mana shu qaror, mana shu kichik byudjet bilan mana shu badiiy publitsistik filmdan boshlash juda to'g'ri qaror bo'lgan. Chunki biz katta tarixiy badiiy filmlarga ko'krak kerib o'tishdan oldin biz tayyormizmi? Ijodkorlar o'zi tayyormi? Rejissyordan tortib grim, kostyum, dekoratsiya, umuman ssenariy tayyormizmi degan savolga mana shu badiiy film, badiiy publitsistik film orqali kichik hajmda javob topdik. O'rgandik. Juda katta mahorat maktabi, tajriba bo'ldi desak, men yolg'on bo'lmaydi. Mana endi asta-sekinlik bilan shunda ham juda katta mashtabli badiiy tarixiy filmga emas, lekin to'liq tarixiy badiiy filmga asta qadam tashlab o'tsak bo'ladi. Ijodiy guruhimiz mana shunga tayyorlanib oldi. Munosib tayyorlanib oldi. Rejada nimadir bormi tarixiy film? Rejada hozir tarixiy serial ustida ish ketyapti. Bu g'oya bor. O'zbek kino milliy agentligiga taqdim qildik bu g'oyani. Ularga ham ma'qul bo'ldi. Agar buni o'sha arxiv materiallari, endi bu juda katta jarayon. 2 yil, 3 yilda bo'ladigan, buni muxlislarimiz to'g'ri tushunishlari kerak. Lekin shu jarayonni bugun boshlamasak, baribir 3 yil kech qoladi. Yana kech qolishimiz mumkin. Bugun shu jarayonni boshlaymiz. Men mana shu siz orqali men tomoshabinlarga aytmoqchiman, ishontirib aytamanki, biz meni qatorimda yosh kinochilar, rejissyorlar, ssenaristlar o'sha prezidentimizni 1 yilda 2 marta kino haqida chiqargan qarorlari, unda ko'rsatib o'tilgan imkoniyatlardan keyin tinch o'tirganimiz yo'q, ishlashni boshladik. Kunimiz arxiv manbalarida hujjatlar titkilash bilan, o'rganish bilan, o'sha davrni bir mutaxassis olimlari bilan suhbatlashish kerak bo'lsa, chet davlatida bizni tariximizga aloqador kichkinagina bir hujjat bo'lsa ham erinmay borib o'rganib kelish bilan shug'ullanyapmiz. Mana bundan keyin Islom Xo'ja filmidan keyin xudo xolosa bundan ham katta badiiy tarixiy filmlar, tarixiy serial, kinolar bir taqdim qilish niyatidamiz. Kattakon rahmat, omad tilab qolamiz. Endi bitta savolimiz bor edi, unga javob berasizmi yo bilmadim. Tarixiy serial kim haqida? Qaysi tarixiy shaxslar? Yo'q, hozir men buni ochiqlash niyatim yo'q. Chunki hali o'zimda bilim bor. Yetarli bilimga ega bo'lib olishim kerak va buni o'sha milliy agentlik tomonidan badiiy kengashdan tasdiqlangandan keyin albatta muxlislarni xabardor qilmasdan ular har bir jarayonida qatnashishadi muxlislar. Unutmang, siz har bir jarayonda qatnashasiz. Aktyor tanlashdan boshlab ssenariy yozilish jarayonigacha ijtimoiy tarmoqlarda biz e'lon qilib boramiz. Fikrlaringizni bildirasizlar, liboslar bormi, grim bormi, musiqasi bormi? Bu serialni biz tom ma'noda agar aytish mumkin bo'lsa, muxlislar bilan birga yaratmoqchimiz. Aynan ular xohlagan serial. Film ijodiy jamoasi nomidan chuqur minnatdorchiliklar bildiriladi. Xiva shahar hokimligiga olqishlaymiz. Ichanlari muzey qo'riqxonasi ma'muriyatiga, O'zbekiston Respublikasi Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki rahbariyatiga, O'zbekiston Fanlar akademiyasi asosiy kutubxonasi ma'muriyatiga qarsagilar, O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi qabullar saroyi rahbariyatiga minnatdorchiliklar bildiramiz. Qarsagilar, ilmiy maslahatchilar, tarix fanlari nomzodi, O'zbekiston Milliy universiteti dotsenti Ne'matjon Polvonov, Ichanqara muzey qo'riqxonasi direktori, tarix fanlari nomzodi Komiljon Xudoybergenov,
İslam Hoca filminin avazlaştırış ruhu Zahit Hoca Adı Hocayev, İlham Orazbayev ve Anvar Faizullayev. Teknik grup Azamat Saipov, Behzod Hakimov, Suhrob Pardayev, Qodirxon Hasanovlar. Ma'muriyat administrator Davron Atabayev. Studiya direktori Bahodir Sobirov. Kartina direktori Javlon Ahmedov. Bosh prodyuser Zafar Yo'ldoshev. Aksar filmlarda bir nafar yoki ikki nafar grim ustalari ishtirok etadi. Bu kartinada esa bir nechta grim ustalari: Aktyor Temirov, Kamola Dadaboyeva, Zilola Sobirova, Nigora Karimova, Gulandom Abdullayeva, Madina Musayeva va grim bo'yicha rassom Valentina Abduqunduzova. Rassomlar guruhi. Undan avval astakor Doniyor Aksamov, rekvizit ustasi Tursunoy Niyozova, kostyumyor assistenti Zulayho Jo'raboyeva, kostyumyor assistenti Mahmuda Hidoyatova, liboslar bo'yicha rassom Sojida Hasanova. Alohida olqishlashimizni xohlaymiz. Filmdagi kostyumlarga 5 bor. Rassom assistenti Qobilbek Xalilov, postanovkachi rassom Akmal Saidov. Operatorlar guruhi. Kamera mexanigi Ayubxon Rahmatullayev, operator assistenti Dilshod Niyozov, operator Rustam Yo'ldoshev va hozir nomi zikretiladigan insonga alohida bir tavsiyalar bo'lishini xohlardim. Postanovkachi operator Jahongir Ibragimov. Qo'shnimizda Yohan. Rejissor assistenti Jahongir Mahmudov, Sardor Mahmudov. Rejissor Jo'rabek Ro'zmetov. Ssenariy muallifi Jo'rabek Ro'zmetov. Postanovkachi rejissor Jahongir Ahmedov. Endi yarmiga keldim. Shu bo'yicha 20 daqiqalik vaqt so'ralgan edi. Filmda suratga tushgan katta, kichik, yosh, xalq artisti, aktyorlar ansambli. Arshablar. Muhriddin Rahmonov. Davron Umarov, Habib rolida Umid Bolatov, Mutarris rolida Abdusharif Kuryazov, Charchi rolida Alisher Yo'ldoshev, Eshchi rolida Aziz Qadamov, rus ofitserlari Bekzod Ismoilov, Sardor Mahmudov, Sardor Tolipov, soqchilar Rustam Sobirov, Ruslan Allaberganov, Elyor Atabayev, Yasavul Boshi, juda ham mahoratli aktyor Ma'ruf Otajonov. Otillar. Qaray, aktyor qilgan ishi bu kartinada o'zi aslida kichik shu paytgacha qilgan ishiga shunday qarsaklar, har bir ijodkorga shunaqa qarsaklar bo'lishini xohlaymiz. Qotillar Islom Hojani yor-yorlik qilgan insonlar. Mirshod Mardonov, Uchqun Vafoyev, Abdurahim Mahram rolida Arslon Yesenov, izboschi rolida Ibrohim Shokirov, do'kondor Bobur Aytmagambetov, do'kondor ayoli Gulruh Zokirova, do'kondorning birinchi farzandi Behruz Baxtiyorov, do'kondorning ikkinchi farzandi Bunyod Ilhomov, bobojon rolida Azamat Abrorov,
Filmda ikkita tarixchi bor. Katta tarixchi rolida. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Hoshim Arslonov. Aziza Pashobeka rolida. Asal Shodiyeva. Qurbonboy rolida. Iskandar Elmurodov. Orhan Pasha rolida. Kamol Bobonazarov. Ishoqxon rolida. Muhammad Iso Abdulxayirov. Xudoybergan Devonov rolida. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Egamberdi Rahimov. Qotib rolida Vladimir Yudin. Qarsagina olqishlaymiz. Sharif rolida O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Asadulla Nabiyev. Abdurahmon rolida Zafar Asqarov. Matbafo rolida O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Matyoqub Matjonov. Elbek Fayziyev. Omangaldi rolida. O'zim. Sayinbek rolida O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Bayr Xolmirzayev. Hatto chet el. Kichik tarixchi. Ajoyib boshlovchi va ajoyib aktyor Husan Jo'rayev. Asfandiyorxon rolida ustozoda aktyor, xonanda, teleboshlovchi, balist, rejissor, kinorejissor, juda ko'p yigitni turalari va juda mahoratli aktyor Alisher Uzoqov. Qahramon nomi bilan ataladi va katta jamoa tomonidan O'zbek kino milliy agentligi rahbariyati ko'pchilik o'rtasidagi bo'lgan katta bahslardan so'ng rol egasini topdi degan xulosalarga kelindi. Yopiq premyeradan so'ng Islom Xo'ja rolida Ulug'bek Qodirov. Kelganlarni bugungi premyera bilan muxlislarni ham ijodkorlarni ham tabriklash uchun so'z. O'zbekiston Respublikasi xalq artisti ustoz Muhammadali Abduqulovga. Assalomu alaykum aziz otaxonlar, onaxonlar, akalar, opa-singillar. Bugun yaxshi niyat bilan mana shu katta san'at saroyiga qadam rajida qilgan kino muxlislari. Bugun hammamiz uchun, o'zbek kinosi uchun ham bir ajoyib bir kun desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Zero 27 yildan keyin o'zbek kinosida tarixiy filmga qo'l urilib, bugun ana shunday tarixiy filmni bir tarixiy premyerasiga hammamiz to'plandik. Va bir narsani aytish kerakki, 2017 yili 3 avgustda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'zbek kinochilarini oldiga
san'atkorlarimizning oldiga mana shunday tarixiy filmlarga yaratish vazifasi qo'yilgandi va mana shu vazifalarni birinchi bo'lib bajargan hamda qaldirg'och filmlardan biri mana shu Islomxo'ja filmi bo'ldi. Islomxo'ja filmini qadrli tomoni, qimmatli tomoni nima? Mana masalan hozir ko'pchilikdan Islomxo'ja kim bo'lgan desak, ko'pchilik javob bera olmasligi mumkin. Mana shu film mana shunday tariximizdagi oq dog'larni yo'qotishda katta ahamiyatga ega. Islomxo'jadek bir progressiv inson borligi. Islomxo'ja o'sha Muhammad Rahimxon Soliy Feruz xonligi davrida, uni o'g'li xonligi davrida buyuk islohotlarni amalga oshirganligini mana shu filmda guvohi bo'lamiz. Va mana shunday ajdodlarimiz borligidan, Islomxo'jadek insonlar borligidan biz faxrlanamiz. Zero mana shu inson qurdirgan kasalxona hozirgacha Ivada kasalxona sifatida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Pochta, o'sha davrda qurilgan pochta hozirgacha pochta bo'lib xizmat qilmoqda. O'sha Islomxo'ja minorasini Ivaga borganlar ko'pchilik biladi. Mana shunday ulug' bir islohotchi bo'lgan, mana shunday xalqimizni buyuk farzandlari haqida hikoya qiladigan mana shu tarixiy film kerak edi. U yaratildi. Agar mana shu film sizlarga manzur bo'lsa, biz ozgina bo'lsa ham mana shu tariximizga bir oq dog'larni yo'qotishda mana shu film xizmat qilsa, biz o'zimizni mana shu vazifamizni bajargan deb hisoblaymiz. Mana shunday Islomxo'jaga o'xshagan buyuk bobolarimiz bilan har doim faxrlanishimiz kerak. Ularni har doim hayotlarini o'rganib, mana shunday filmlarda aks ettirishimiz kerak. Ijodiy guruh qo'lidan kelganicha mana shu vazifani bajarishga harakat qildi. Bunga o'zlaring baho berasizlar. Hurmat qilib, mana shu buyuk insonni hurmat qilib, ijodiy guruhni xizmatini hurmat qilib bugun mana shu yerga vaqtlaringni ayamay kelganliklari uchun sizlarga katta rahmat. Sizlarga bitta tilagim san'atkorlar nomidan sizlarni hech qachon o'chmasin chiroqlaringiz, kulsin, porlasin yulduzlaringiz. Agar chinor bo'lsangiz 100 yillar yashang, bevaqt uzilmasin biror yaprog'ingiz. Sog' bo'linglar. Azizlar, sizni oldingizda hozir endi xo'shtirroq ichida aytadigan bo'lsak, dardimizni doston qilmoqchi emasmiz. Filmni yopiq premyerasidan so'ng, ya'ni jurnalistlar uchun, ijodkorlar uchun yopiq premyerasi bo'lib o'tgandi bundan bir necha kunlar muqaddam. Premyeradan so'ng bu film haqida yaxshi va yomon fikrlar internet tarmoqlarini xo'shtirmoq ichida portatoriydi. Hurmatli jurnalistlar, hozir ham davramizda o'tiribdilar, ayrim jurnalistlar, hamma emas, ayrim jurnalistlar. Ko'p va xo'p o'zbek kinosi, o'zbek san'ati tanqid qilindi-da. Va biz tayyormizmi o'zga bir tarixiy filmlar olishga, yaxshi filmlar olishga tayyormizmi degan savollar berildi va hokazo. O'sha yopiq premyeradan so'ng jurnalistlarni Islomxo'ja filmiga munosabatini ko'rib, bitta savol keldi menda. Aktyor va bir shingil jurnalist sifatida, hurmatli jurnalistlar, o'zbek kinosi tarixiy filmlar olishga, yaxshi filmlar olishga tayyor ekan. Sanarsa, sizlar tayyormisizlar? Bu baho berishga sizlar tayyormisizlar? Yana qaytaraman, kinoga ham jurnalistga ham san aloqasi bor odam sifatida Jahongirni oldida o'sha kun uyaldim. Ijodkorlar oldida uyaldim. Nimaga? Hurmatli telekanal rahbarlari, telekanallar rahbarlari, qanday film bo'lishidan qat'iy nazar bir muxbirni yuborayotgan paytda navbatchi savollar bilan kelgan muxbirlar emas, sal fikrlaydigan va bir narsani e'lon qilib qo'ymoqchiman. Bundan buyon premyeralarga tashrif buyurayotgan paytda sal boshqacharoq tayyorgarlik ko'rib, salohiyatni sal o'stirib, janrni farqiga borib kelishingizni so'raymiz. Yana eslatib o'taman, bu film tomoshabinlarga ham murojaat. Bu film tarixiy, badiiy, publitsistik film. Hozir bu yerda hammani xayolida film treylerlarda ko'rib, hozir faqat jangu jadallar bo'lar ekan, Troya bo'ladi, undoq bo'ladi. Yo'q, bu film nafaqat ma'naviy oziqa, balki kerakligicha ana shu davr haqida ilm beradigan film. So'z film postanovka rejissyori Jahongir Rahmiyev. Aslida, men rejissyor sifatida kino jarayoni
umuman san'at mana shunday qaynoq fikrlar, bahslar va olovlar qo'shovida bo'lishi kerak. Mana shunday ijodkorlar tinmasdan o'zlarini ustida ishlashadi deb hisoblayman sizga. Shu jurnalistlarimizga hozirgi gaplardan keyin mana o'zimning minnatdorchiligimni ham bildirib qo'ymoqchiman. Sizlarni qarshi olinglar. Bu bahslarda men o'zim ham to'g'ridan-to'g'ri faol bo'ldim. Bu odatga kirmagan bo'lsa ham, qo'rqmasdan. Va shu bahslarni o'sha eng faol bloger sifatida turgan jurnalistimiz agar biz taklif qilgan edik, biz qatorimizda bo'lsalar, mana shu Shahnoza opa To'raxo'jayev. Sizlarni qarshiligingiz ostida men sahnaga chaqirdim. Qarshiligingizni to'xtatib turasiz. Nega bu ish qilishga qaror qildim? Ozgina vaqtingizni olaman. Chunki muxlislarimizda, kino tomoshabinlarimizda jurnalistlar va kino ijodkorlar bir-biriga juda qattiq dushman ekan degan fikr shakllanib qolmasligi kerak. Biz aslida do'stmiz, hamma bahslarimiz ijodda ustida. Lekin oddiy inson sifatida biz yaqin do'stmiz. Sizlarni bir guvohligingizda men biz uchun juda ham qadrli bo'lgan mana shu filmda foydalanilgan bosh qahramonimiz Islom Xo'ja o'sha eng mas'uliyatli sahnada kiyadigan cho'g'irmani shu jurnalist opamizga sovg'a qilmoqchiman. Ajoyib davrlar keldi, bizni alohida chaqirib taqdirlashadigan davrlar, bizni eshitishadigan, bizni fikrlarimizni e'tibor oladigan davrlar, juda ham xursandmiz. Jahongir, shu bahslar bo'ldi, mana o'zingiz ham ishtirok etdingiz. Men avvalo boshidan sizning filmingizga xayr-xoh edim. Birinchi film, pioner filmi, o'rtadagi 27 yillik tanaffusdan keyin. Va yil davomida filmni kuzatib bordim, jarayonlarini. Birinchi yozgan postim ham filmning PR kampaniyasi yaxshi tashkil qilinganligi haqida edi. Endi hozir shunaqa ijtimoiy tarmoqlar, Facebook ko'p narsani xatirib yuboryapti. Buni ijobiy va salbiy taraflari ham bor. Endi u yerda biz ehtiroslarga berilamiz, u yerda biz o'sha oniy hislarimiz ta'sirida nimalardir yozamiz, keyin o'zimizni bosib turib, keyin yana o'chirib ham tashlaymiz. Menda tabiiy bir qaynab turgan bir jarayon, tirik organizm. Lekin umuman olganda mana bugun ham ishxonamizda shu avvalgi bilan gaplashish kunimiz haqida mana Ozodlikka bergan intervyuimda ham gapirdim. Bu film yaxshi film bo'lgan. Endi kimdir janrni tushunmas, kimgadir umuman yangilik bo'lar. Qayerdadir rostdan ham hali yana ishlanish kerak bo'lgan joylari ham bordir albatta. Olib qaraganda lekin mana ko'rdim shuncha odam ishlagan ekan bu filmda. Hali bu yana hammasini sevib. Shuncha odamni mehnati uchun avvalo tashakkur. Mana yana bilaman byudjetingiz juda katta bo'lmagan. Shu o'zingizga berilgan imkoniyatlar darajasida shu imkoniyatlardan ancha yuqoriga ham chiqib turganingiz yo'q. Tabriklayman. Lekin yana bir narsani aytaman. Bizning millat, bizning xalq shunaqa buyuk tarixga ega xalq, buyuk tarixiy filmlarga ham haqli hali oldinda turibdi. Sizlarga omad, mana shunday filmlarni kutib qolamiz. Men vaqtingizni ayamiz, tashrif buyurganingiz uchun butun ijodiy guruh nomidan o'zimni minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Tashakkur. Film namoyish boshlanishidan oldin bir og'iz so'z. Bugun mana shu zalda o'tirgan ko'pchilik yoqadi bu film. Xudo xolisi ishonamiz. Agar kimgadir yoqmasa film, avval yoqmasa, ertaga kelib yana ko'ring. Ertaga ham yoqmasa, indinga ham kelib ko'ring. Bir 4 marta, 5 marta kelib ko'rsangiz, yoqadi. Nimaga yoqadi deyman, o'sha tushungan bo'lasiz bu film. Marhamat, yoqimli tomosha qilinglar. Qarsanglar.